Muslima ayolning vazifalari. Shu o'rinda aytish mumkinki, Alloh taolo bandaga ba'zi ishlarda tanlash imkonini bergan. Ba'zi ishlarda esa unga umuman tanlash imkonini bermagan. Banda uni qilish yoki qilmaslik ixtiyori berilgan ishlar borasida mas'ul bo'ladi. Ammo unga ixtiyor berilmagan ishlar xususida javobgar bo'lmaydi. Xo'sh, banda qanday ishlarda ixtiyorga ega-yu qandaylarida ixtiyorga ega emas? Ali roziyallohu anhuning oldiga bir kishi kelib so'radi. Biz amallar borasida qanchalik erkinmiz? Alloh uni bizga qay darajada taqsim qilgan? Ali roziyallohu anhu unga bir oyog'ingni ko'tarib, ikkinchisi bilan tik turchi, dedilar. U bir oyog'ini ko'tarib, bir oyoqlab tik turdi. Shunda Ali roziyallohu anhu, endi birinchisini tushirmay turib, ikkinchisini ham ko'tar, dedilar. U esa bunday qila olmayman, dedi. Ali roziyallohu anhu, mana senga javob, dedilar. Ya'ni Alloh bandasiga bir oyoqlab turish yoki turmaslik ixtiyorini bergan. Ammo ikki oyoqni ham ko'tarib turishga esa ixtiyor bermagan. Xuddi shuningdek, Alloh bandaga ko'rish uchun ikki ko'zni berib qo'ygan. Banda biror narsani ko'rish uchun albatta ko'z bilan ko'rishga majbur. Lekin nimaga nazar solish yoki nazar solmaslikka aslo majbur emas. Istasangiz sinab ko'ring. Ushbu satrlarni ko'zingizni yumib o'qib ko'ringchi. O'qiya olasizmi? Albatta o'qiy olmaysiz. O'qish uchun siz ko'zingizni ochishga majbursiz. Mana shu Alloh bitib qo'ygan narsadir. Mazkur satrlarni o'qish esa sizning ixtiyoringizda. Xohlasangiz o'qiysiz, xohlasangiz o'qimaysiz. Demak, banda oxiratda mazkur ixtiyor berilgan ishlarga ko'ra jazo yoki mukofot oladi. Bunga ushbu oyatda ishora bor. Bugungi kunda biror jonga hech bir zulm qilinmas. Qilib o'tgan amallaringizdan boshqasiga jazo ham olmassiz. Demak, bandaga aslo zulm qilinmasligini Alloh taoloning o'zi xabar bergan. Boshqa bir oyatda gunohkor bandalarning qiyomat kunidagi holatlari shunday bayon qilingan. Gunohkorlarning robbilari huzurida boshlarini egib turib, "Ey Robbimiz, ko'rdik, eshitdik. Bas, bizni ortga qaytar. Yaxshi amal qilamiz. Albatta biz ishonib yetdik", deyishlarini ko'rsang edi. Ushbu oyatda gunohkor bandalarning o'z ayblariga va Alloh taoloning adolat bilan hukm qilganiga iqror bo'lishlari xabar berilgan. Xulosa shuki, oxirat kuniga iymon keltirgan odam u kunda adolat qaror topishiga ham iymon keltirishi lozim bo'ladi. Taqdirga iymon keltirishning samaralari. Sabablarning vujudga kelishida Alloh taologa suyanish. Chunki sabab va musabbab ikkalasi Allohning qazo va qadari bilan vujudga keladi. Yaxshilik va yomonlik taqdirdan ekaniga iymon keltirish ruhiy osoyishtalik va qalbiy xotirjamlikni ta'minlaydi. Chunki inson bu narsa azaldan peshonasiga bitilgani uchun albatta yuz berishini biladi. Shu sabab bundan ortiqcha asabiylashmaydi. Alloh taoloning qadarga bo'ysungan, xotiri jam bo'lgan kishi kabi go'zal va rohatli hayot kechiruvchi odam bormi? Yaxshilik azaldan taqdirga bitib qo'yilganini, bu Allohning fazli ekaniga bo'lgan ishonch kishini ayrim yutuq va muvaffaqiyatlardan xavolanib ketmaslikka undaydi. Chunki kishining ne'matga erishishi Alloh taolo taqdirga bitib qo'ygan sabablar tufayli hosil bo'lishini bilgan kishi unga shukr qiladi. O'zidan mamnun bo'lmaydi. Hayotida duch kelgan qiyinchiliklar, noxush holatlar chog'ida ham bezovtalik, noxushlikka tushmaydi. Chunki bu sinovlar unga osmonlar u yerning Robbi bo'lgan Parvardigorning bitib qo'yganidir. Bo'lishi lozim ekan yuz berdi. Banda shu e'tiqodda sabr qiladi va ajrga ega bo'ladi. Bu haqida Alloh taolo shunday marhamat qiladi. Biror musibatni paydo qilmasimizdan oldin u kitobda bitilgan bo'lur. Aks holda yer yuzida va o'z shaxslaringizda sizga biror musibat yetmas. Albatta bu ish Alloh uchun osondir. Toki ketgan narsaga qayg'urib, kelgan narsadan xursand bo'lmasligingiz uchun. Alloh barcha dimog'dor va maqtanchoqlarni suymas. Alloh taolodan bizlarni mana shu sof aqidada sobit qilishi, fazlini ziyoda qilishini va bu e'tiqod samaralarini hayotimizda ko'rsatishini so'raymiz.
qalblarimizga hidoyat berganidan keyin bizlarni adashtirmasin. Rahmatini nasib etsin. Amin. Farishtalarga iymon keltirishning samaralari. Birinchidan, farishtalarga iymon keltirish ularni yaratgan zotning buyukligi, qudrat va saltanatini e'tirof etish bo'ladi. Ikkinchidan, Alloh taolo inoyat o'laroq farishtalarni bandalarni himoya qilish, amallarni yozish va boshqa turli vazifalarga vakil qilib, insonlarga ko'makchi etib qo'ygani uchun shukr qilish ham bor. Uchinchidan, ularga iymon keltirish orqali farishtalarning Alloh taologa komil ibodat qilishiga muhabbatni, ularning bandalarning gunohlari uchun istig'for aytishlarini bilib olamiz. Ilohiy kitoblarga iymon keltirishning samaralari. Alloh taolo har bir qavmga hidoyat topishlari uchun kitob nozil qilishi. Bu u zotning bandalariga bo'lgan marhamati belgisidir. Bu kitoblarning o'z qavmiga, ularning urf-odat va sharoitlarga munosib etib tushirilishi Allohning bandalariga mehribonligi belgisidir. Ilohiy kitoblarning oxirgisi Qur'oni Karim bo'lib, u qiyomatgacha keladigan barcha xaloyiq uchun umumiy holda nozil qilingan. Allohning mana shundoq ulug' ne'matiga shukr qilish bor. Payg'ambarlarga iymon keltirishning samaralari. Alloh taoloning bandalarga rahmat va inoyatini bilish, u zot yuborgan ulug' payg'ambarlarga iymon keltirish ila to'liq bo'ladi. Ularni tanish va ehtirom qilishda Allohning ne'matiga shukr qilish ham mavjud. Payg'ambarlarni tanib, ularga iymon keltirish orqali insonlar ularning qadrini biladilar. Salovat va salomlar yollaydilar. Bu zotlar Allohning insoniyatga yollagan elchilari, bandalarning oliy nasablari bo'lib, uning ibodatida qoyim turdilar. Risolatni yetkazdilar. Bu yo'lda odamlardan yetadigan azorlarga sabr qildilar. Mana shu xislatlarning o'ziyoq payg'ambarlarga muhabbat qilish lozimligiga ishoradir. Oxirat kuniga iymon keltirishning samaralari. Bu kunni dildan tasdiqlash iymonning bir juzi sifati hisoblanishining bir sababi. Bandalarni Allohning to'ati va savob ishlariga rag'batini oshirish. Bu kunning shiddatini his etib, ma'siyatlardan saqlanishga qiziqtirishdir. Mo'minni dunyoning o'tkinchi xoyu havaslaridan chalg'itib, oxirat ne'matlari va savobiga umid bog'lab yashashni o'rgatish ham buning pirovard maqsadlaridan hisoblanadi. Muslima ayolning Qur'on va sunnat borasidagi e'tiqodi. Musulmon kishi Qur'on va sunnatda kelgan ma'nolarning zohiriga qarab, ba'zida Alloh taoloning irodasiga munosib holda qilingan ta'vilga ko'ra ish tutishi vojib bo'ladi. Oyat va hadislarni o'zgartirib, boshqa ma'noga burib yuboruvchilar, Alloh va Rasuli nazarda tutgan narsani buzib talqin qiluvchilar yoki ma'nolarni tafsir qilishda haddan oshgan g'olilar yo'lini tark etish lozim. Chunki bularning barchasi tavhid aqidasiga zid va botildir. Muslima singlim, shuni yaxshi bilib oling. Ishonchli va aniq ilm bu Qur'on va sunnatdir. Bu bir-birini inkor etmaydigan haq bo'lib, Alloh taolo bu haqida Qur'onni tadabbur etib ko'rmaydilarmi? Agar u Allohdan boshqaning huzuridan bo'lganda, undan ko'p ixtiloflar topar edilar, deb marhamat qilgan. Chunki xabarlarning o'zaro zid kelishi ba'zi ma'lumotlar ba'zisini yolg'onga chiqarishiga olib keladi. Bu esa Alloh va Rasulining xabarlarida sodir bo'lishi mumkin emas. Kimda kim Qur'on va hadisda yoki ikkalasi orasida qarama-qarshilik bor deb da'vo qilsa, bu uning aqli tafakkuri noqisligi, amali kamligi, qalbi nopok, maqsadi yomon ekanidandir. Undoq odam tezlik bilan Alloh taologa tavba qilishi va bekorchi shubhalardan voz kechishi vojib bo'ladi. Ular Allohning kalomini o'qib, tadabbur qilsalar, haqiqat ularga zohir bo'ladi. Mukarram farishtalarga iymon keltirish. Mu'mini singlim, siz Alloh taolo ular Rahman farzand tutdi dedilar. U pokdir. Yo'q, ikrom etilgan bandalardirlar. Ular undan oldin so'z aytmaslar. Ular uning amri ila amal qilurlar. Deya sifatlagan farishtalarga iymon keltirdingiz. Ha, ular solih bandalar bo'lib Alloh taolo bizning ko'zimizdan to'sib qo'ygani sababli ko'rmaymiz. Ba'zi hollarda farishtalar odamlar ko'ziga ko'rinadi.
Xususan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Jabroil alayhissalomni 2 marta o'z suratida ko'rganlar. Uning 600 qanoti bo'lib, ufqni to'sib qo'ygan edi. Jabroil alayhissalom Maryam onamizga odam suratida ko'rinib, u kishi bilan gaplashganlar. Bir marta Nabiy sallallohu alayhi va sallam sahobalari bilan o'tirganlarda notanish kishi ko'rinishida tashrif buyurib, iymon, ixlos va ehson haqida xabar bergan edilar. Farishtalarning ichida ham tanlab olingan buyuklari bo'lib, ularning Alloh taolo tomonidan belgilangan vazifalari bor. Jabroil alayhissalom vahiyga vakil qilingan bo'lib, Nabiy va rasullarga Allohning xabarini olib tushar edilar. Isrofil alayhissalom qiyomat kuni bandalarni to'plash uchun chalanadigan surga vakil qilinganlar. Mikoil alayhissalom ob-havo va o'simliklarga vakil qilinganlar. Bandalarning jonlarini qabz qilishga muvakkil qilingan Azroil alayhissalom bo'lib, Malakul Maut deb ham atalganlar. Bu ulug' 4 farishtadan tashqari odam bolalarini himoyasiga, bachadondagi homilalarga, tog'larga vakil qilingan. Do'zaxga posbon bo'lgan farishtalar ham bor. Nomai amolni bitishga 2 farishta tayinlangan bo'lib, ular haqida Qur'on xabar beradi. Vaqtki 2 kutub oluvchi o'ngda va chapda o'tirgan hollarda kutub olurlar. Biror so'z aytmas, magar huzurida hozir u nozir borlar. Inson vafot etib qabrga qo'yilgach huzurga kelib, Robbi, dini, payg'ambari haqida so'rovchi 2 farishta ham mavjud. Alloh iymon keltirganlarni bu dunyo hayotida ham, oxiratda ham sobit so'z ila sobit qadam qilur. Alloh zolimlarni zalolatga ketkazur. Alloh xohlaganini qilur.